Assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun yakshanba, 1398-yil Javzo oyining 5-si, milodiy 2019-yil May oyining 26-si, Roza muborak oyining 21-chi kuni bilan barobar bo'ladi. Xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqiyor, Beg TV yoyillaridan. Javzon viloyatida ovora bo'lganlardan bir qanchasi yordamlarini yo'qligi va hukumat mas'ullarini bu to'g'rida tavajjuh qaratmaganlaridan shikoyat qilganlar. 4 oy ilgari Fora viloyatining turli tumanlaridan muhojir bo'lganlarga ko'ra, Roza muborak oyi kirgandan beri muhojirlar riyosati va boshqa nihollar tomonidan hech qanday yordam ko'rmaganlar. Ana shu holda muhojirlar riyosatining mas'ullarini aytishicha, bu oyda yordam yetkazish uchun maxsus tayyorgarlik olinmagan, ammo faqat tashqi mamlakatlardan qayta kelganlardan bir necha oilaga yordam yetkazilgan. Balx viloyatida afg'on harbiylari va Taliban orasidagi to'qnashuv natijasida qurolli toliblarning 10dan osha a'zosi halok bo'lib, vayralangan. O'tgan kuni amniyatli kuchlar tomonidan mazkur viloyatning Balx tumani mintaqalarida toliblarga qarshi yer va havo orqali harbiy amaliyotlar amalga oshirilgan. Natijada mazkur guruh a'zolaridan 5tasi halok bo'lib va boshqa 7tasi yaralangan. Aytilishicha, bu amaliyot oqibatida necha mahalla ham Taliban vujudidan tozalangan. Taliban guruhi hozirgacha bu to'g'rida nazar bermagan. Ekinchilik va chorvadorchilik vazirligiga ko'ra, 2003-yildan beri mamlakatda 1500 jirbga yaqin yerga tez yetadigan bog'lar qurilgan. Mazkur vazirlik maqomlarini aytishicha, bu bog'lar yilning turli mavsumlarida meva kerakliklarini ta'min bo'lishi uchun chuqur ta'sir qo'ygan. Shu bois hosil olmaydigan fasllarga meva ozligi his etilmaydi. Bahor va yoz fasli boshida ulkaning mevali bog'lari hosilga kelmaydi. Shunga ko'ra bunaqa projalarni qurilishi foydali deb aytilgan. Boshqa tomondan, quruqchilik, suv ozligi va turli qiyinchiliklar bois bozorda meva bahosi yuqori ketishi umum xalqni xavotirga qo'ygan. Afg'on polis kuchlari mamlakatning turli viloyatlaridan 22 kishini turli ayblar bilan ushlagan. Ichki ishlar vazirligiga ko'ra, bu odamlar qurol aslaha orqali necha turli o'g'irlashlarga ayblanib, polis kuchlari tomonidan ushlangan. Rasmiylarning aytishicha, ushlanganlar yonidan 5 motorsaykel va 1 mil bel qurol aslahasi amniyat kuchlar qo'lida tushgan. Bu esa tashqi xabarlar. Amerika jumhur raisi Donald Trump Eron tomonidan tavajjuh qaratilgan ta'dillarni eslab va kangarani ta'yidini olmay, katta baholi qurol aslahalarini Saudiya Arabistoniga sotadi. Trump mazkur loyihani hozirgacha oz ish olingan bir federal qonun asosida manzur ko'rgan. Bu asosda u 8 milliard dollar bahosiga qurol aslaha sotish hujjatini mazkur mamlakat parlamoni manzurligini olmay sodir qilgan. Trump Eron bilan bo'lgan qarshiliklarni istirori vaziyat e'lon qilib, shu jihatdan bu bitimga qo'l qo'ygan. Ana shu holda bu amal bir qancha siyosatchilar tomonidan tanqid ostida olingan. Ular bu qurollarni noharbiylarga qarshi ish olinishidan xavotir bildirganlar. Britaniya bosh vaziri Tarzomiy davlat boshlig'ligi va muhofazakor hizbining rahbarligidan o'z iste'fosini e'lon qilgan. U bosh vazirlik binosi qarshisida o'z bayonasini sodir qilib va aytdi. Hozir menga oydinlangan, Britaniya manfaatlarini yangi bir bosh vazir bilan yaxshi ta'min bo'ladi. Men 2 haftadan keyin hizb rahbarligidan chetga chiqaman va yangi rahbarni saylanishi uchun kelasi haftadan birinchi ishlarni boshlanishi to'g'risida hizb boshliqliklari bilan qarorga yetganmiz. Brexit Britaniya boshqa bir bosh vazirini ham qurbon qildi. Yangi rahbar saylanishiga qadar xonim Tarzomiy bosh vazirlik maqomiga qoladi. Ichki raqobatlarga ko'ra yangi rahbarni qachon belli bo'lishi daqiq emas, ammo bilarmonlarga ko'ra kelasi 2 oy ichida yangi bosh vazirini kimligi ma'lum bo'lishi mumkin. Bu esa so'nggi xabar. Venezuela qamoqxonalaridan birida 25 kishi qurbon bo'lgan. Inson haq va huquqlari bo'yicha xizmat bajarayotgan bir guruhga ko'ra,
پلیس مرکز دردن بردگی خامه خانه ده یزبرگن تقنشو باعث 25 کشی هلاک بولگن. بو گرونه ایتشی چه کمه ده 30 پلیس ماموری ایسه یرلنگن. وش بو گرونه دوام برشی چه بو قامه خانه اکاری گوا ده و 250 کشی اوچون امکانیل در موجود. اما حاضر 540 کشی بو یرگه سقلنه ده. پلیسه گره بو تقنشو جریانه ده قنچه پارتلش هم یزبرگن. برتوکسا ایالتنین پولیس مقاملردن بره اسکار والرون عیسوشی چه حفظکیلردن بر قنجست قاچش نیت دیده و واقع دوامده بزمکار قرش گرولر آرسده هم تقنشو یز برگن. از و حرمتلی گروچلر بساعت خبرلرش لردن عبارت ده اینه اوش رشنجه خیر امان قالیم.